Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Jamoldochilik. Hurmatli do'stlar, bugungi videomiz chorva ishqozlariga sotiladigan oqbosh toza belgalovka. Buqalarimizni ko'rsatib o'taman. Biz hozir Toshkent viloyati Chernovka, Toshkent viloyati Chernovkadamiz. Ishqozlariga ko'rsatib o'tamiz, hamma sotiladi. Kimga kerak bo'lsa, mana shu ekranda turgan nomerlarga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Akamizga bog'lanasizlar va shu belgalovka novoschalarimizni sotib olaverasizlar. Sizlardan like qolamiz, kanalimizga obuna bo'lsalaring, pattasi kunukasini bosib, qo'ng'iroqchalar chalib qo'ysalaring, hamisha videolarimizni ko'rib borasizlar, hurmatli do'stlar. Ikkinchi kanalim ham bor, o'sha qilib o'tib ham ko'rishni tavsiya qilaman. Bozor Jamol o'z deb yozsalaring chiqib keladi, xudo xolasa. Birinchi kommentariyaga ham sirkasini qoldiraman, o'tib bemalol ko'rishni mumkin do'stlar. Videorolikni boshlaymiz, videoda xato kamchilik bo'lsa uzr so'raymiz do'stlar. Mana hurmatli do'stlar, videorolikni boshladik. Hurmatli do'stlar, mana shu oqboshlarimiz. Hamma dokumentlar bor. Kimga? Liminoy degan dokument beriladi. Aha. Kreditni, kredit, ta'minot hammasi bor. Yoshlar necha buni olsangiz? 1 yosh to'lmagan. 1 yoshga to'lmagan hali? 1 yoshga to'lmagan. 8 oy, 9 oylik bo'lgan oqbosh novoschalar. Mana ko'rsatib o'taman birma-bir, hurmatli do'stlar. Agar qiziqqanlar bo'lmasa qo'ng'iroq qilaverasizlar bemalol. Chernovkada mana o'sha Shorobon bozoridan sal beriroqda endi. Bozorlar chiqaryapti. Shundan sal ozgina beriroqda. 500? Ha, 5-6 km yo'l bor xolos, ha, orada. Qayerda? Baliq 5 barmoq. Baliq 5 barmoq degan joyda, Chernovkada. Mahalla Baliq 5 barmoq, ha? O'sha yerda. Narx qanchadan bularniki? 12 million. 12 million so'mdan. Bir joyga bo'lsa kelishib beriladi. Bir joyga hali optimi? Ha, 50 ta. 50 dona bormi? 50 dona bor. Tanlab olishga 13 million. Tanlab olish borib so'rat. Aha, bo'ldi, bo'ldi. Tanlab olishga 13 million. Bir joyda olish olsa 12 dedingizmi? 12 milliondan. Yana bor, ha? Yana ikkinchilarda bor. Bo'ldi, gap yo'q. Necha kilodan go'sht qilib qoladi mana shunda aka? Agar 300 ga yaqin. Живой веска 300 ga. 220 da tepa 300 ga. 280-270 aralashib qo'yar ekan, ha? Shunaqa? Живой. Bo'ldi, bo'ldi. Qancha dedingiz? Necha bor dedingiz? 50 dona bor, ha? Hozir 300 ta kelyapti yo'lda. Yana kelyapti. Qo'ng'iroq qilib ko'raverasizlar, hurmatli do'stlar, mana shu akamiz nomeri pastyan yoniq bo'ladi. Shunaqami? Yoniq turadi. Tanlab olishga 13 million. Aralashib olsangiz 12 milliondan qilib beradi. Bo'lish narxi shunaqami yo sal o'tib berasizlarmi? O'sha 12 million deyapsizmi? Tepasi gaplashadi. Kelsa ustida gaplashadilar, ha? Kelishadigan joyi bor. Ishqozlariga mana. Sog'ligi sog'lom bularda? Hammasi sog'lom, vaksinatsiya qilingan, doktor bo'lganini ko'rishdan o'tgan. Mana hurmatli do'stlar. Ya gap yo'q. Savdoni ayni versin, hammaga omad do'stlar, qo'ng'iroq ko'raverasizlar. Kimga nasib qilsa mana kelib olaverasizlar mana. Vaqtlarga olib qo'ying. Olib ketaveraman mana, ko'rib oling do'stlar, mana qolganlari bu tarafroqdan bor ekan. Bular ham mana hammasi belgalovka, toza belgalovka. Oqbosh buqachalar hammasi sotiladi, bular ham qo'shilib, o'sha taqda ko'rganlaringa qo'shilib bular ham sotiladi. Ishqozlariga mana shu ekranda turgan nomerlarga qo'ng'iroq qilishlaring mumkin. Hamisha yoniq bo'ladi. Kelib, ko'rib olaverasizlar. Bu yerda nechta bor hozir? Bitta 30 dona. 30 dona. Nariyoqda ham bor, bundan tashqari yana bor, yana kelyapti ekan. Xullas, kelib ko'rib olaverasizlar. Mana shu mollarimizni olganda xursand bo'lib ketganingizdan rahmat aytmoqchi bo'lsangiz, mana shu ekranda turgan raqamlar meni nomerim bo'ladi. Qo'ng'iroq qilishlaring mumkin. Ya taklif kirsalang, men yana o'sha firmalaring bo'lsa borishim ham mumkin. Bular narxi qanchada? 10 million. 10 million so'mdan donasiga. Bir joyga o'zi kelishtirildi. Bir joyga bo'lsa kelishtiriladi. Yoshlari nechada bular? Bular 7 oylikmish, 6 oylik, 7 oylik. 6 oylik, 7 oylik bo'lgan qochalar. Yaxshi katta bo'pti-da. Mana shunaqa gaplar, hurmatli do'stlar. Mana ularni ko'rsatdi. Angu so'raganlarga angu solib kelib berishar ekan bu akalarimiz. Xolagan narsani so'rasalar, olib kelib beraveradi. To'g'rimi aka? Angu so'rasa, angu solib kelib berasizlar, to'g'rimi?
Sigir so'raganlarga sigir. Shved, pet, har xil. Nima so'rasiz, o'shani olib keling. Bo'ldi, gapim mana. Nomerlar mana mana shu nomerlar xullas qo'ng'iroq qila olasizlar, qanaqa informatsiya kerak bo'lsa, mana shu akalarimizga bog'lansalaring aytaveradi. Turo dishayni bo'pti. Bular ham sotiladimi? Kelishsa sotiladi, bo'lmasa boqlar. Kelishilsa sotilaveradi? Kelishib qolsa sotib olar ekanmiz. 5 oylik bo'pti bular. Ichiga kirib bo'lmaydi-da buni. Ichiga. Ochib oling. Arqasini ko'rsatdim. Ovqat yeyotganda orqasini olasiz. Baqirib suvdan chiqarib olding orqasidan. Mana osmon ham qolib ketdi. Hurmatli do'stlar, mana bular ham sotiladi. Xolasangiz, nargisini oling, xolasangiz, bunisini oling. Kelishib qolsa bularni ham sotib olasiz. Ular narxi yo'qmi? Narxi yo'q. Narxi yo'q. Kesa tepasida kelishilaveradi. Bo'ldi. Shunaqa gaplar, hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq ko'rasizlar, bular ham sotiladi. Bular 5 oylik bo'lgan, shunaqa? 4 oylik, 5 oylik. 4 oylik, 5 oylik. Hop. Mana qo'yish qozlariga, takash qozlariga takalar ham bor ekan bu yerda. Bular sog'iladimi? Ana sog'liq degan. Hurmatli do'stlar. Nechta sut beradi bu? 4 litr sut beradi. Bir kunda? Egal yo'q. Ekovi ham sog'iladimi? Ekovi 4 litr sut beradi. Ekovi 4 litr sut beradi ekan. Ey, yaxshi. Shunaqa gaplar. Adresini bir o'zingiz to'liq tushuntirib qo'ying. Aytib o'ring mana shu holat. Chernovka, uch ko'prik mahalla. G'ish ko'prik mahalla. Aha. Chernovka, g'ish ko'prik mahalla. Bu qiyin emas savol, ha? Uch qahramon postdan o'tib, bu yoqqa kelgandan keyin. Tamojining yonida mahalla. Tamojining yonida mahalla. Baliq ko'cha xullas. Baliq ko'cha. Telefon qilsa yana tushuntirib yuboradi o'zlari. Kimga kerak bo'lsa, kimga qiziq bo'lsa. Ko'pchilik komentariyada yozadi, adresni to'liq toshni ayting deydi-da. O'shinga yana bir so'rab qo'yadi. Angus bormi? Bor, kelyapti. Anguslar kelsa bir xudo xolisi ko'rsatamiz-a ularni ham. Anguslar kelsa, ishqozlariga anguslarni ham ko'rsatib o'tamiz. Angus so'ragan obunachilarimizga anguslarni ham xudo xolisi chiqaramiz. Sigirlarga, ishqozlarga sigirlar chiqaramiz. Mana buqalarga, mana buqalar mana ishqozlariga. Qo'ldan kelgancha sizlarni xizmatlayman do'stlar. Yangi kanalimga ham o'tib, obuna qo'yinglar, videolarimni ham ikki jilab boraman. Ko'ra olasizlar. Alaba ishqozlariga bu yerda alaba ham bor ekan. Alabaymi bu? Tozasi. Tozasi mana. Yoshi nechchi ekan buni? Bo'l, yoshi nechchida? 1 yoshga to'lmagan. Bu sotilmaydi, endi ko'rsatib qo'yibman ishqozlarga. 1 yoshdan oshdi, 1 yoshdan oshdi. Yo, sotasizmi? Yo'q. Sotilmaydi. Voy, malades. Karrasa chiqma. O. Gap yo'q. Oti nima buni? Baron. Baron chik. Hurmatli do'stlar, sotilmaydi, prosta ko'rsatib qo'ydim ishqozlariga. Qo'chqor ham sotiladimi aka? Yo'q, qo'chqor u faqat shu ekan. Boqib kelyapsiz-a? O'z vaqt kelyapsizmi uni? Ko'rsatib qo'yish qo'zlariga mana, hurmatli do'stlar. Ha, qo'zligida olgansiz. Boqib kelyapti mana akamiz. Ichkarida bor ekan, zo'ri bor ekan ichkarida. Ana shu ichkarida ham baqa chiqarib yuboring, ko'rsatak boqilganini. Mana hurmatli do'stlar, qo'yish qo'zlariga ham bir ko'rsatib qo'yaylik. Yemlayapsizmi? Yo, yeyapti, yemayapti. Chetda yurtda deng. Ichkarida behlar bor ekan. Mah. Kelaq. Ana hurmatli do'stlar, qo'yish qo'zlariga. Bular sotilmaydi-a? Yo'q. O, qarang dumdan solganini. Yo'q, gap yo'q. O'shaqa bir kirib, bir o'zim boshqatdan. Bir ko'rsa. A? Qo'shqona tayyor bor. Sotasizmi? Bo'l, bo'l, bo'l. Dokumentlari bor. Sotiladimi ularni? Qo'shqonlar sotiladiganmi? Qo'shqonlar bor. Sotiladigan qo'shqonlar bor. 5 ta turibdi. Sigirlar ham bor. Bo'ldi, ularni ham xudo xolasa nasib bo'lsa. 50 kilogacha qo'chqor bor. Ko'rsatib o'tamiz. Mununi qo'rqqanini qarang-da mana, dumbalar ozib ketdi. Rasa semiribdi jonivor, ko'z tegmasin. Hurmatli do'stlar, mana ishqozlariga ko'rsatib yana. Nechi kilo chiqadi mana shu qo'ylaringiz? Mana shu qo'chqorlaringiz nechi kilo chiqadi? 55 kilo chiqadi. 55 kilo chiqadi.
Dümden rası saptı onu. 60 kilo olacak ya. Ya yaşayın yani. Adamdan korkarken prosedür bu da.